tush chinga aylanayotir. Bani Mustaliq g'azosida so'nggi taqsimga ko'ra Sobit ibn Qaysning hissasiga tushgan Juvayriya bir muddat uning yonida xizmatchilik qilib yurdi. Bir qabila raisining qizi bo'la turib xizmatchilikka tushish unga juda og'ir botardi. Ahvolini sohibiga tushuntirdi. Haq evaziga ozod etilishini so'radi. Sobit uning taklifini ijobiy qabul qildi. Belgilangan muddat ichida ma'lum miqdordagi pul to'lansa, Juvayriya qullikdan qutuladi. Sobitdan ruxsat so'rab Rasululloh janobimizning huzurlariga bordi. Eshikni ochgan Hazrati Oyisha bu ayolni ko'rishi bilan beixtiyor ichidan bir zirqirash o'tdi. Bu zirqirashni keyinchalik o'zi ushbu jumla bilan tilga keltirgan. Ey voh, Nabiy Akram janobimiz bu xotinni ko'rsalar unga uylanmasdan qo'ymaydilar. Chindan Juvayriya bu so'zlarni aytirishga loyiq darajada chiroyli edi. Ruxsat berilgach Juvayriya ichkari kirdi. O'zini tanitdi, ahvolini arz qildi, yordam istab kelganini aytdi. Rasuli Kibriyo, yaxshi, bundan ham xayrli bir yo'lni tanlashni xohlaysanmi deb so'radilar. U qanday yo'l ekan? Ozod bo'lishing uchun tayinlangan badalni men to'layman va seni nikohlab olaman. Men roziman. Shunday qilib Juvayriya xonim jangdan 3 kun oldin ko'rgan tushining quyosh kabi ochiqlikka chiqqan kunlarga yetdi. O'sha kunlari u 20 yoshda edi. Qisqa vaqt ichida janobi Mavlo unga ham islom dinini nasib etdi. Ham olamlar sultoni janobimizning xotinlari mu'minlarning onasi bo'lish baxtiga erishtirdi. Nariyoqda esa Bani Mustaliq qabilasining raisi Xoris ibn Ziror mag'lubiyat alami tarqalgach, suyukli qizi Juvayriyani asirlikdan qutqarish uchun ancha miqdorda tuya to'pladi va Madinaga qarab yo'l oldi. Haydab kelayotgan tuyalarining hammasini berib, qizini qaytarib olmoqchi edi. Yo'lda dam oldi, o'tirdi, ovqatlandi. Ittifoqo nigohlari tuyalarga qadaldi. Qiymati ancha baland va ancha yoqimli hayvonlar edi. O'rtada hozircha hech qanday savdo bo'lganicha yo'q. Shu ikki tuyani bu yerga yashirayin, qaytishda olib ketaman dedi. Ichida va ikki tuyani aniq Aqiq vodiyi deyiluvchi vodiydagi odam oyog'i yetmas bir joyga yashirdi. Yo'lida davom etdi. Nihoyat Madinaga yetib keldi. To'g'ri payg'ambarimizning huzurlariga bordi. O'zini tanitdi. Qizimni qutqarish uchun keldim. Evaziga mana bu tuyalarni beraman. Marhamat qabul qilib ol va qizimni menga qaytar dedi. Xo'p, aqiqda qoldirib kelingan ikki tuya nima bo'ladi unda? Xoris birdan hayratga tushdi. Bo'lishi mumkin emas. Qayerdan bila qoldi? Yashin tezligida xayolidan o'tgan bu so'roqlardan keyin egilgan boshini ko'tardi. Men ularni aqiqqa qo'yganimni Allohdan boshqa kimsa ko'rmagan edi. Bunga aminman. Yana shunga amin bo'ldimki, buni senga Alloh bildirgan. Sen Allohning payg'ambari ekaningga guvohlik beraman. Shu tariqa Xoris aqliga kelmagan, xayolidan ham o'tkazmagan dinga 3-5 soniya mulohaza qildi-yu, kirdi, qoldi. Qizi haqidagi xushxabarni ham shu yerda eshitdi. Ham haq yo'lini topgan, ham haq yo'lining eng buyuk yo'lbochisiga qaynota bo'lishdek ulkan baxtga erishgan edi u. Bunday baxtli safarga chiqargani uchun Mavloga shukrlar aytdi. Endi u bir muddat Madinada qolajak. Yangi qabul qilgan dini haqida ma'lumotlar olib, ibodatini o'rgangach yurtiga qaytajak. Bu baxtli nikohning yana bir quvonchli natijasi shu bo'ldiki,
G'azoda qo'lga tushgan butun asirlar ozodlikka chiqdi. Muhojirlar ham, ansorlar ham Rasululloh janobimizning qarindoshlarini qo'l ostimizda qul sifatida tutib tura olmaymiz deyishdi va hammalarini ozod qilib yuborishdi. Hech kutilmaganda hurriyatlarini qo'lga kiritgan bu insonlar ko'rsatilgan go'zal muomalalardan xursand bo'lishdi va islom dinini mamnuniyat bilan qabul etish baxtiga erishishdi. Bir axloqsizlik namunasi. Makkaga kelgan bir yo'lovchi Bani Mustaliq bilan madinaliklar o'rtasida chiqqan to'qnashuv haqida gapirib qoldi. Aytishicha, musulmonlardan hech kim talofat ko'rmapti. Birgina Hishom ibn Suboba ismli kishini anglashilmovchilik tufayli musulmonlarning o'zlari o'ldirib qo'yishibdi. Bu xabar eshituvchilardan biriga qattiq ta'sir qildi. Hatto vujudini titratib yubordi. O't chaqnagan ko'zlari, g'ijirlagan tishlari uning xayolidan yaxshi narsalar kechmayotganini ko'rsatardi. Bu odam o'ldirilgan Hishomning ukasi Miqyas edi. Vaqt o'tkazmay yo'lga chiqdi, Madinaga keldi. Islom dinini qabul qilish uchun keldim, ey Allohning rasuli, dedi. Uning kelishidan barcha shodlandi. Islom dini tushuntirildi. Shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Ko'p o'tmay Miqyas akasining xato yo'l bilan o'ldirilgani fikrini ilgari surib, evaziga haq istadi. Albatta, bunday talabga uning haqqi bor edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga badal to'lashni buyurdilar. Hishomni kim o'ldirgani aniq emas edi. Shuning uchun Najjor o'g'illari o'zaro kelishib 100 ta tuya to'plashdi va hammasini unga topshirishdi. Miqyas hayotidan xursand edi. Yillar davomida ter to'ksa ham topolmasdi buncha boylikni. Yo'lda o'ziga yordam bergan odamni o'ldirdi. Tuyalarini oldiga soldi. Ham boy bo'lganini, ham amakisining intiqomini tarannum etuvchi bir she'r o'qib Makkaga yo'l oldi. U sodir etgan jinoyat ma'lum bo'lganida va bu xabar Rasul akram alayhissalomga yetkazilganida Miqyas allaqachon yarim yo'lni bosib o'tgan edi. Huzayma guvoh bo'ldi. Bir kuni janobi Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Madina bozorida bir otga xaridor bo'ldilar. Ot egasi Sava ibn Xoris ismli bir badaviy edi. Oldi sotdi ahdlashuvidan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam pulni olib kelish uchun ketdilar. Bu orada otning sotilganini bilmagan ba'zi kishilar u badaviyning atrofini o'rab olishdi. Savdolashishga kirishishdi. Badaviy Nabiy muhtaram janobimizning otlari ortlaridan agar otni olmoqchi bo'lsang, pulini hoziroq ber, bo'lmasa men uni sotib yuboraman, deb baqirdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam orqalariga qaytdilar. Men bu otni sendan sotib olmadimmi, deb hayratlandilar. Yo'q, vallohi uni senga sotganim yo'q. Ammo men uni sendan sotib oldim. U holda so'zingga guvoh keltir. Otni sotganingga men guvohman. Sen uni savdolashib sotding. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ajablanib ovoz chiqqan tomonga o'girildilar. Gapirgan Huzayma ibn Sobit ekan. Savdo tepasida u bo'lmaganini bilardilar. O'zi ko'rmagan voqeaga guvohlik berishi g'aroyib emasmi? Nimaga asoslanib guvohlik beryapsan, ey Huzayma, deb so'radilar. Sizning payg'ambar ekanligingizga qanday ishonsam, o'shanga asoslanib, ey Allohning rasuli, siz Allohdan keltirayotgan shuncha xabarda rostgo'y bo'lasiz-da, bitta ot savdosida yolg'on so'zlarmidingiz? Huzayma aniq nishonga urgan. Bu gapni mustahkam iymonining bir dalili edi. Rasul akram alayhissalom Huzaymaning ishidan mamnun bo'ldilar. Uning guvohligi badaviyni haqsizga chiqarish asosiga emas,
balki payg'ambarining aslo yolg'on gapirmasligi asosiga tayanardi. Huzayma bu oqilona ishi evaziga Rasulullohning xos iltifotlariga sazovor bo'ldi. Janobimizning lablari orasida ushbu so'zlar to'kildi. Huzaymaning guvohligi ikki kishining guvohligiga tengdir. Odamlar sarvari aytgan bu so'zlarga o'sha yerda turgan bir necha sahoba ham shohid bo'lishdi. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam otni oldilar, pulini badaviyga berdilar. O'shandan keyin bu ot Murtajis laqabi bilan mashhur bo'lib ketdi. Oradan yillar o'tganida ham Huzayma u kunning aziz xotirasini ko'nglida saqlayajak. Payg'ambarimizning vafotlaridan keyin Qur'on oyatlari to'planayotganida Tavba surasining oxirgi ikki oyati Rasuli Kibriyo janobimizning huzuri saodatlariga yozilganini ayta oladigan yolg'iz shaxs shu Huzayma bo'lajakdir. Bu oyatlarni Rasulullohning ko'z o'ngilarida yozganlaringa guvoh keltir ey Huzayma deyishganida Faxri koinot janobimiz mening guvohligimni ikki kishining guvohligi o'rniga qabul qilganlar. Sizlar buni bilasizlar deya javob berajak. Muammo shunday hal etilajak. Rasululloh janobimiz alayhissalomning sevgili birodarlari Huzayma Qur'onning oxirgi yozilgan oyatlariga imzosini shu xilda bosajak. Hijratning 6-yili, Muharram oyining 10-chi kuni Muhammad ibn Maslama boshchiligidagi bir qism askar Najid tomonlarga yo'lga chiqdi. Maslama o'g'li bu safardan ko'zlagan maqsadiga erishmadi. U yoqdan bir qancha tuya va qo'ylarni o'lja olib qaytdi xolos. Yo'lda bir odamga duch kelishdi. Uning mushrik ekanini bilgach, tutib Madinaga keltirishdi. Masjidning ustunlaridan biriga bog'lab qo'yishdi. U odam qo'lga tushganida bir qo'rqoq bo'lsa, ketayotgan yo'llarining Madinaga eltishini anglagach, peshonasidan oqayotgan sovuq terlar tamoman ajal terlariga aylandi. Bir vaqtlar Rasululloh alayhissalomning jonlariga qilgan suiqasdining jazosini endi achchiq va og'ir bir shaklda olajagiga hech shubha qolmadi. Uni ustundan yechib oladigan bir xayrixoh inson ham topilmadi. Holbuki u bunday yaxshilik evaziga ko'p narsalar berishi mumkin edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namoziga chiqqanlarida ustunga bog'liq bu odamni ko'rdilar. Tanidilar. Bu odamning kimligini bilasizlarmi deb so'radilar sahobalardan. Yo'q, bilmaymiz deb javob qilishdi. Bu odam Sumoma ibn Usoldir. Sumoma bir titrab tushdi. Namozdan keyin janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga yaqin keldilar. Nimalarni o'ylayapsan ey Sumoma deb so'radilar. Yaxshi narsalarni o'ylayapman ey Muhammad. Agar meni o'ldirsang, qo'li qon bir kishini haqli o'laroq o'ldirgan bo'lasan. Gunohimni kechib yuborsang, yaxshiligingni tashakkur ila kutib oladigan bir insonga ikrom qilgan bo'lasan. Shoyat mol evaziga meni ozod etishga rozi bo'lsang, tilaganingni tila. O'tashga hozirman dedi Sumoma. Faxri koinot sallallohu alayhi vasallam innamay hujralariga kirib ketdilar. Xotinlariga uyda bor yemakdan Sumomaga chiqartiringlar dedilar va sut bilan ikrom qilinglar deb qo'shib qo'ydilar. Sumomaning o'sha kuni shu tarzda kechdi. Ertasi janobimiz ayni savolni yana so'radilar va ayni javobni oldilar. 3-chi kuni ham shu savolni javob takror bo'ldi. Janobimiz yonlaridagilarga o'girilib, uni qo'yib yuboringlar deb marhamat qildilar. Sumoma joniga bunday osongina omonlik berilishini sira kutmagan edi. Hayajonlanib ketdi. 3 kun
qo'l oyog'i bog'li holda ushlab turilganiga qaramay ochlikda va suvsiz tashlab qo'yilmadi. Hatto xos mehmonlarga tortiq qilinadigan yemaklardan ikrom etildi. Sumoma yana bir marta o'ylab ko'rdi. Nega oila necha oylar avval o'zi o'ldirmoqchi bo'lgan odami bugun uni af etganini xayolidan kechirdi. Holbuki o'shanda suiqasdga hech qanday sabab yo'q edi. Umrida ko'rmagan, umuman tanimaydigan bir insonni o'ldirishga chiqqan edi o'zi ham. Hozir o'sha ishiga jazo o'laroq qatl etilsa g'oyat tabiiy edi. Ya'ni birontasi sumomaga suiqasd qilgan bo'lsa-yu, uni tutib olsa, hech ikkilanib o'tirmay osonlik bilan o'ch olgan bo'lardi. U qorong'i bir xonaga qamab qo'yilishi ham mumkin edi. Aksincha, musulmonlar kunda 5 marta to'planib ibodat qilinadigan masjidda saqlandi. Xossatan Rasululloh janobimizni yaqindan ko'rdi. U zot sallallohu alayhi va sallam o'qigan Qur'onni va musulmonlarga xitoban so'zlagan so'zlarini eshitdi. Jami bu ishlarning natijasi o'laroq bog'lari bo'shaldi va o'zi ozod qo'yib yuborildi. Har xil tuyg'ular ila yo'g'rilgan ko'p nigohlar uni ta'qibida masjiddan chiqdi. Bir so'z demasdan hech minnatdorlik qarzi yo'q odam kabi keta boshladi. Suvsiz qolgan bir sahroyining ishiga o'xshardi uning bu qilig'i. Tashakkur ham aytmadi. Qo'lini silkita-silkita Madinadan ancha uzoqlashganidan keyingina ozod bo'lganiga to'liq ishondi. Masjidda banddan bo'shatilgach yoki shahardan chiqib ketayotganida orqasidan otilgan bir o'q yoki nayza ila narigi dunyoga jo'natilish ham qiyin emasdi-da. Zero sahro qonuniga ko'ra hamma narsani kutsa bo'ladi. Ammo bu yer cho'l emasdi, Madina edi. Rasululloh janobimizning shaharlari edi. Bu yerning qonunlarini Alloh taolo belgilagan, Rasululloh janobimiz yuritar edilar. Sumoma bir xurmozor boqqa kirdi. U yerdan suv topib cho'milib chiqdi. So'ngra orqasiga qaytib, to'g'ri masjidga yo'l oldi. Rasulullohning huzurlariga bordi. Qarshilariga tiz cho'kdi. Sizning haqiqatan payg'ambar ekaningizga ishonaman. Men ham sizning diningizga kiraman dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shahodat kalimalarini aytib turdilar. U aynan takrorladi. Keyin "Yo Muhammad, bu dunyoda sizning yuzingizdan ham ko'proq nafratimni qo'zg'aydigan qiyofa yo'q edi. Endi menga yuzlarning eng sevimlisi sizning yuzingizdir. Bu kungacha men eng ko'p yoqtirmagan din vallohi sizning diningiz edi. Endi hamma dinlar ichida eng sevimlisi siz keltirgan shu dindir. Qasam ichamanki, boshqa hech bir shahardan siz turgan bu shaharchalik irganmasdim. Endi menga hamma shaharlardan eng yoqimlisi shu shahringizdir. Odamlaringiz meni kutib olishgan paytda umra niyati bilan Makkaga ketayotgan edim. Menga nimani buyursangiz o'shani qilaman. Janobimiz unga musulmonlikni qabul etgani uchun mamnuniyatlarini izhor etdilar. Mujdalar berdilar. Umrasini oxiriga yetkazishni buyurdilar. Sumoma u yerdan samimiy musulmon bo'lib ayrildi. Sumomaning umraga kelayotib Madinaga islomni qabul etgani xabari o'zi hali Makkaga kirib kelmasidan burunoq yetib kelgan edi. Uni qarshilaganlar norozi bir ifoda ila "Sobiy bo'libsanmi?" deb so'rashardi. "Yo'q, men sobiy bo'lmadim, ammo Muhammadning payg'ambar ekaniga ishondim, dinini qabul etdim" deya javob qilardi Sumoma. Uning bu javobi makkaliklarning to'nini teskari kiydirdi. "Daf bo'l bu yerdan, ey Sumoma, bundan keyin oramizda senga do'st
ko'zi bilan boqadigan bir kimsa yo'qdir deyishdi. Bo'lmasa bo'lmasin, sizlarning do'stligingizga muhtoj emasman. Ammo shuni hech xotiralaringdan chiqarmanglarki, agar Rasululloh janobimiz amr etmasa, quyoshga sig'inuvchi kimsalar Yamoma tarafdan sizlarga bittagina bug'doy donasi ham kelmaydi. Mart bo'lsalaring, eplab olib kelinglar, ko'raman. Shunday deya Sumoma Makkadan chiqib, Yamoma sari yo'l oldi. Darhaqiqat, kelgusida Sumoma so'zining ustidan chiqacak va Makkaga don dun kelmay qo'yacak. Oxirida makkaliklar bu yo'lning ochilishini so'rab, Rasulullohga bosh urib kelajaklar va Sumoma Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi vasallamdan kelgan bir maktubdan keyingina taqiqni o'rtadan ko'tarajakdir. Hijratdan buyon 6 yil geçti. Jumadul avval oyi keldi. Bir kuni Zayd ibn Xorisa 70 kişilik birlikka boshliq etilib, Shom tarafidan kelayotgan tijorat karvonining yo'lini to'sishga chiqarildi. Bunday karvonlarni qo'lga kiritishga harakatdan murod Qurayshning ancha-muncha kuchaygan vahshiylashgan adovatini qisish, yuragiga vahima solish edi. Zayd roziyallohu anhu qo'l ostidagi bu kuch ila darhol yo'lga tushdi. Ist degan joyda karvon tutildi. Boshlig'i Abul Os ibn Robi janobi payg'ambarimizning sevimli qizlari Zaynabning eri edi. Keltirilgan mollarni Rasululloh alayhi salom askarlarga bo'lishib berdilar. Abul Os esa kechasi qochib xotini Zaynabga bosh urib bordi, himoya istadi. Bomdod namozi o'qilayotgan paytda masjidda Zaynab roziyallohu anhuning tanish ovozi yangradi. Ey musulmonlar, men Rasulullohning qizlari Zaynabman. Xabaringiz bo'lsin. Men Abul Osni himoyamga oldim dedi. Namoz o'qib bo'lingach, Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ashoblariga o'girildilar. Namoz chog'i men eshitgan gaplarni sizlar ham eshitdinglarmi? Ha, ey Allohning payg'ambari, eshitdik deyishdi. Janobimiz bu hodisani hozirgina eshitib turganlarini avval bexabar ekanlarini bildirdilar. Keyin qizlarining uyiga bordilar. Abul Osning mushrik ekanini, shu sababdan undan qat'iy uzoqlashishni, oilaviy hayot davom etishi mumkin emasligini tushuntirdilar. Hazrati Zaynab roziyallohu anhu Abul Os mollarining qaytarib berilishini istab kelibdi, deya o'rtada boshqa hech qanday gap-so'z bo'lmaganini anglatdi. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam xabar yuborib askarlarni to'pladilar. O'lja mollar qaytarib berilsa, mamnun bo'lajaklarini, qaytarilmasa ham qayg'urmasliklarini, chunki ular bu mollarga to'la haq qozonishganini anglatdilar. Askarlar janobimizning bu rijolarini qabul etishdi. Ulushlarga tekkan hamma narsani qaytarib berishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abul Osga musulmon bo'lishni taklif qildilar, lekin u qabul qilmadi. Ozodsan, qayoqqa ketsang ketaver deyildi. Abul Os Hazrati Zaynab roziyallohu anhuning himoyasidan foydalanib Madinani tark etdi. Karvonni boshlab Makkaga yo'l oldi. Shaharga yetgach, mollarini egalariga topshirdi. Mendan hech kimning haqqi qolmadimi, ey Quraysh xalqi, deb so'radi. Yo'q, qolmadi deyishdi. U holda men o'zimning musulmon bo'lganimni e'lon eta olaman. Guvohlik beraman. Allohdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. Yana guvohlik beraman. Muhammad uning quli va payg'ambaridir, dedi. Eshitganlar hayron bo'lishdi. Xo'p, mayli. Ey Abul Os, modomiki sen uning diniga kiribsan, bu mollarni bizga olib kelib berishingda ne hikmat bor, deb so'rashdi. Abul Os mart insonlarga yarashadigan bir tarzda, agar keltirmaganimda bu mollarni qo'lga kiritish uchun musulmon bo'ldi deb o'ylashlaring mumkin edi, deb javob berdi.
Abul Os ortiq kutmadi, yo'lga chiqdi. Janobi payg'ambarimizning huzurlariga yetishdi. O'zining musulmon bo'lganini yana bir bor ifoda etdi. Sarvari anbiyo janobimiz Hazrati Zaynabni yana unga berdilar. Yangidan nikoh qilmadilar. Oila hayoti eski nikoh ostida yangidan boshlanadigan bo'ldi. Hudaybiya Hijratning 6 yili ham tugab borardi. Zulqa'da oyining ilk kunlarida Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir tush ko'rdilar. Bomdod namozidan keyin ashobiga ko'rgan tushlarini aytib berdilar. Kim sochlari taqir olingan, kim kaltalatilgan holda Masjidi Haramga kirib borishayotgan emish. Rasululloh alayhi vasallamning tushlari vahiyning bir ko'rinishi hisoblanardi. Bu tush go'yo Makkaga yo'l ochilganiga ishorat qilardi. Safar tadorigi boshlab yuborildi. Qisqa vaqt ichida 1400 kishilik qurol yaroqsiz bir o'rda hozirlandi. Faqat arab odatiga ko'ra safar hamrohi sifatida qilichlarini taqib olishdi xolos. Ichkarida Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi vasallamning kuzatuvlari ostida mu'minlarning onalari bir joyga to'planishdi. Oyisha, Hafsa, Ummu Salama, Juvayriya va Zaynab Alloh hammalaridan rozi bo'lsin. O'zaro qura tashlashdi. Omad Ummu Salama onamiz roziyallohu anhuga kulib boqdi. Musulmonlar tez yo'lga tushishdi. Zulxulayfaga yetganda Rasululloh usul qildilar. Labbayka Allohumma labbayk deya ihromga kirdilar. Qurbonliklar atalgan 70 ta tuyaga belgi qo'yib chiqildi. O'rkach o'rkichlaridan bo'yniga qarata xiyol chiziq tortilib qon chiqarilgan edi. Tuklari uzra qon qotib ko'rganlar bu hayvonlarning qurbonlikka atalganini bilishardi. Ba'zan ishorat sifatida bo'yinlariga bir narsalar ham osildi. Janobimiz bilan birga ashobi kiromdan ham ko'plari ihromga kirishdi va yana yo'lda davom etishdi. Makkaning hokimlari bo'lib olgan Qurayshning islom diniga va janobi payg'ambarimizga munosabati ma'lum. Xandaq jangiga kelayotganda yer yuzida islom dinidan nom nishon qoldirmaslikni hayol qilishgan bir yil ichida ular yaxshi bo'lib qolmagan albatta. Ka'baning ziyoratiga keldik deyilsa, marhabo, biz ham aziz mehmonimizning yo'lini kutib turgan edik deyishlari amri mahol. Ammo janobimiz sallallohu alayhi vasallam tushlari ham bejiz emas. Shunga qaramay, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qurayshdan har narsani kutar, hatto bir urush chiqarishini ham ehtimol tutar, shundan xavotirlanar edilar. Dar haqiqat, Usfon degan joyga kelishganida Makka tarafdan Bishr ibn Sufyon kelib qoldi. Ey Allohning rasuli, Quraysh sizning Makkaga kelayotganingizdan xabar topdi. Sizni orqaga qaytarib yuborish masalasida birlashishdi. Qoplon terilarini kiyishdi. Zitvota kutishyapti. Makkaga kirish haqlaringizni tan olmayacaklar. Xususida qasamlar ichishyapti. Xolid ibn Valid otliqlar bilan birga qurol g'amigacha yetib keldi deb xabar berdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam achindilar. Essiz Quraysh, urush ularni yedi, bitirdi. Meni boshqa arab qabilalari bilan yuzma-yuz qoldirib, o'zlari bir chetga o'tib turishsa bo'lmasmidi? Ular mendan ustun kelishsa istaganlari bo'lardi. Alloh meni ulardan g'olib qilsa, to'p-to'p bo'lib islomga kirishadi. Yoxud o'zlarida kuch topishsa urushishadi. Nima xayol qilyapti Quraysh? Ont ichaman,
Alloh menga yuklagan bu vazifa uchun to'liq zafar qozongunimcha va bu yo'lda o'lgunimcha mujohada qilaman. So'ngra ashoblarining ko'zga ko'ringanlarini to'pladilar va bundan keyingi harakat tarzi haqida fikr so'radilar. Turli xil qarashlar ilgari surildi. Hazrati Abu Bakr: "Ey Allohning rasuli, siz Ka'bani ziyorat qilish maqsadida yo'lga chiqqan edingiz. Biroq bilan urushish niyatida emasdingiz. Shunday ekan, ayni maqsadda boraveramiz. Bordi-yu Ka'bani ziyorat etishimizga to'sqinlik qilishsa, o'shanda urushamiz", dedi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam bu qarashni ma'qul topdilar. "Qani bo'lmasa, bismilloh deb yo'lga tushaylik", dedilar. Har ehtimolga qarshi jang qurollari keltirildi. Nayzalar tuyalarga yuklandi va yo'lda davom etildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'lda makkaliklarga duch kelishni istamas edilar. Ularga yo'liqtirmaydigan boshqa bir yo'l bilan bizni eltadigan odam bormi deb so'radilar. Aslom qabilasidan birisi chiqib, "Men oboraman", dedi va yo'lboshchilik vazifasini zimmasiga oldi. Safar har xil mashaqqatlar ila davom etdi. Xolid ibn Valid boshchiligidagi askarlar musulmon ordasining izlarini ko'rishdi va boshqa bir yo'ldan ketishganini anglashdi. Noiloj Makkaga qaytishdi. Musulmonlar bu paytda Makkaga yaqin joyga bo'lmiş Hudaybiyaga yetib kelishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tuyalari birdan cho'ka boshladi. Bir necha marta turg'azib yurishga majbur qilib ko'rdilar, bo'lmadi. Qasvaning fe'li aynidi, deyishdi hamrohlari. Rasulul akram sallallohu alayhi vasallam e'tiroz bildirdilar. "Yo'q, uning bunaqa qilig'i yo'q edi, ammo filni to'xtatgan Alloh buni ham to'xtatdi", dedilar. Endi bu yerda dam olinishini anglashildi. Ko'nishdi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahorat olib boshladilar. Sahobiylar ulkan bir izdihom bo'lib to'planishdi. "Ha, nima gap?" deb so'radilar. "Yo Nabiyalloh, bor suvimiz qo'lingizdagi meshtadir, boshqa suvimiz yo'q", deb javob qilishdi. Sulton Anbiyo janobimiz qo'llarini meshkobning ichiga suqdilar. Hammani ko'z o'ngida barmoqlari oralarida suv otilib chiqa boshladi. Xuddi yerdan bilqillab otilib chiqayotgan buloq kabi butun o'rda odamlarga rahmat qilib jo'natilgan janobimizning barmoqlari orasidan qaynab chiqayotgan bu suvdan to'yib-to'yib ichdi. Meshlarini to'yg'azdi. Meshlarini to'ldirdi. Hayvonlarini sug'orishga ham suv oldi. O'rtada bu suvdan nasiba olmagan bitta ham jon qolmadi. Keyin payg'ambarlar imomi janobimiz sallallohu alayhi vasallam muborak qo'llarini suvdan chiqardilar. Suvning qaynashi to'xtadi. Chekilgan zahmatlarni unuttiruvchi, ko'ngillarni tozalatuvchi, qalblardagi iymonni kuchaytiruvchi bir mo'jiza bo'lgan edi bu. Jobir ibn Abdulloh roziyallohu anhu u kunlarda yangi uylangan bir yigit edi. Oradan uzoq yillar keyin sochlari oqargan bir qariya o'laroq bu hodisani xuddi ko'z o'ngida bo'layotgandek aynan gapirib berajak. O'sha kecha rosa chiroyli bir yomg'ir yog'di. Bunaqqa holatlarda janobi Rasululloh alayhissalom Bilolga buyurardilar. U esa "Namozlaringizni o'z joylaringizda o'qinglar" deb ovoz berar edi. Yomg'irli havoda oyoq ostini ko'rmasdan loyga botib netib kelishning mashaqqati shu tariqa o'nglandi. Har kim namozini tuyasini cho'ktirgan holda joyda o'qidi. Bomdod namozi eshitildi. Mu'minlar namozga oshiqishdi. Namozdan keyin Hazrati Rasululloh alayhissalom: "Bilasizlarmi, Robbingiz nima dedi?" deb so'radilar. "Alloh va Rasuli biladi", deyishdi.
Qullarimdan bir qismi menga ishongan, bir qismi esa inkor etgan holda tongga yetdi. Biz Allohning rahmati ila ihsoni ila yomg'irga yetishdik deganlar menga ishongan yulduzning qudratini inkor etgandir. Ammo biz falon yulduzdan yomg'ir oldik deganlar esa yulduzga ishongan mening qudratimni inkor etgandir deb marhamat qildi dedilar. O'sha kecha yoqqan yomg'irdan har tarafda hovuzchalar maydonga keldi. Xalq ularning tepasiga kelib hovuchlab ichardi, ammo bu ham yetarli emasdi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga ahvolni tushuntirishdi. Janobimiz kelib chuqurroq bir hovuzchaning boshiga bordilar. Odamlar u yerda to'plangan suvni ham paqqos bo'shatib qo'ygan edi. Rasululloh chuqurning chekkasida o'tirdilar. Suv so'radilar, uzatishdi. Bir miqdorini og'izlariga olib, chuqurga purkadilar. Duo qilarkan idishdan ortgan suvni chuqurga septilar. Bir o'q olib, Najiya ismli cho'ponga berdilar. Chuqurga tushib, sanchib qo'yishga buyurdilar. Ammo bajo keltirildi. Amr bajo keltirildi. Shu payt yerdan xuddi bir quvurdan otilib chiqqandek suv otila boshladi. Yuzlarni sevinch qopladi. Najiya chuqur ochildi. Najiya chuquri ichida turib olib to'latib beraverdi. Odamlar meshkoblarni uzataverishdi. Yana bir necha kishi chuqurga indi. Shunga qaramay, suv tobora ko'payib borardi. Atrofga toshar holga kelganida chuqurdan chiqishdi. Shu kundan to Hudaybiyada turishgan muddatgacha endi suvsizlik azobini chekmaydigan bo'lishdi. Qurayshiylar Rasuli akram sallallohu alayhi vasallamning Hudaybiyada qo'noqlanganlarini eshitishgan edi. Muzokara uchun Huzo'a qabilasidan Budayl ibn Varqoni yo'llashdi. Payg'ambar janobimiz urush maqsadida kelmadik, baytni tavof qilamiz u qaytamiz dedilar va avvalroq Usfonda Bishr ibn Sufyonga aytgan gaplarini ilova qildilar. Budayl Qurayshiylar huzuriga musbat bir qanoat bilan qaytdi. Sizlar Muhammad va uning do'stlari haqida shoshqaloqlik ila xulosa qilyapsizlar dedi. Ular bu yerga baytni tavof etish maqsadidagina kelishibdi. Quraysh uning gapini kesib qo'ydi. Urushish uchun kelgan bo'lmasa ham u zo'rlik bilan bu yerga aslo kira olmaydi. Arablar Muhammad Makkaga bilagining kuchi bilan kirdi deb aytishini xohlamaymiz. Quraysh nomidan yana bir necha marta muzokaraga kelishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har biriga niyatlarini takrorladilar. Elchilarga qurbonlik uchun belgi qo'yilgan tuyalarni ham ko'rsatishar va ular ko'rgan eshitganlarini Qurayshga yetkazishar edi. Bu muzokaralardan bir ish chiqavermagach Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi vasallam Salab laqabli tuyalariga Xirosh ibn Umayyani roziyallohu anhu ni o'tirg'izib, maqsadimizni bevosita o'zimizdan eshitishsin deb Makkaga yubordilar. Xirosh shaharga kirib kelgach, uni bir guruh odam qarshiladi. Tuyaning oyoqlariga qilich solib, bechora hayvonni yerga qulatishdi. O'ldirishdi. Navbat Xiroshni o'ldirishga kelganida Ahodish qabilasidan bir guruh kishi o'rtaga tushib, u bir o'limdan qoldi. Orqasiga qaytib janobi payg'ambarimizga voqeani aytib berdi. Bu orada Quraysh yashirin jo'natgan va musulmonlarning tinchini buzish vazifasi yuklangan bir to'da qo'lga tushirildi. Ayblarini bo'yinlariga olishdi.
Olamlarga rahmat bo'lgan janobimiz sallallohu alayhi vasallam hammasini af ettilar va qo'yib yubordilar. So'ngra Hazrat Umar roziyallohu anhuni chorladilar. Makkaga borib maqsadimizni tushuntirib kelasan dedilar. Hazrat Umar: "Yo Nabiyulloh, Quraysh meni o'ldirmasa deb qo'rqaman. Chunki ular mening ularga dushmanligimni bilib turishibdi. Qolaversa, qabilam Bani Aridan meni qutqarib oladigan biror kimsa yo'q. Ammo men sizga Quraysh qadrlaydigan bir odam sifatida Usmon ibn Affonni tavsiya etaman" dedi. Hazrati Umar roziyallohu anhuning g'oyat o'rinli bu taklifi qabul etildi. Usmon ibn Affon yo'lga chiqdi. Hazrati Umar bu masalada juda haqli edi. Uni ushlab olsa, tilka pora qilib tashlashi mumkin bo'lgan Quraysh Usmonga nisbatan yumshoq muomala qilishi mumkin edi. Dar haqiqat, shaharga kiraverishda Abon ibn Said Usmonni ko'rib qolib, tuyasiga mingashtirib Makkaga olib kirdi. Hazrati Usmon roziyallohu anhu ularga maqsadni anglatdi. "Ey Usmon, xohlasang borib Ka'bani ziyorat qilishing mumkin" deyishdi unga. "Yo'q", dedi Usmon roziyallohu anhu. "Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavof qilmagunlaricha aslo tavof qilmayman." Vazifasini ado etgach orqaga qaytmoqchi bo'ldi. Izn berishmadi. Uni aziz bir asir sifatida tutib qolishdi. İzzat ikrom ko'rsatiladigan, ammo chiqib ketishga yo'l qo'yilmaydigan bir asir. Bir necha kun o'tganiga qaramay, Usmonning qaytmagani har xil gap-so'zlarga sabab bo'ldi. Uni Quraysh o'ldiribdi degan mishmish tarqaldi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ham g'oyat mahzun edilar. Bir daraxt tagiga o'tirdilar, ashoblarni chorladilar. Tarixda Bay'ati Rizvon nomi ila mashhur buyuk ahdlashma qilindi. Mu'minlar bitta-bittadan kelib, payg'ambarlar ichra eng buyuk payg'ambarning sallallohu alayhi vasallamning qo'llaridan tutishar va "Ey Allohning rasuli, to o'lgunimcha yo zafar qozongunimcha qochmasdan jang qilishga so'z beraman" deyishar edi. Bu paytda Hazrat Umar nariroqda nimadir ish bilan band edi. Rasululloh janobimizning bir daraxt tagida o'tirganlarini odamlar bitta-bitta kelib qo'llaridan ushlab bir nimalar deb kelishayotganini ko'rdi. O'g'li Abdullohni bilib kelishga yubordi. Abdulloh chopdi. Odamlar bayat marosimini ijro etishayotganini ko'rib, o'zi ham janobimizning qo'llarini tutdi. Bir musulmon yigitga yarashiqlik tarzda so'z berdi. So'ngra yana chopib kelib dadasiga voqeani bildirdi. Buyuk Umar roziyallohu anhu keldi. U ham so'z berganlar orasida sharafli o'rinni oldi. Keyin esa 1400 inson bilan ayrı-ayrı so'zlashgan Rasulullohning ehtimol toliqqan qo'llariga dastak bo'lish niyatida tirsaklarini tutdi. 3 kishi janobimizning rohatsiz qilayotgan daraxt shoxlarini ko'tarib turishdi. Ham soya hosil qilishdi, ham bayat marosimining rohat ila ado etilishini ta'minlashdi. Malaklar qanotlarini yoygan on edi bu payt. Yer yuzida bundan ham fazilatli bir jamoat insoniyat yaratilganidan beri ko'rilgan emasdi. Boshqa ko'rilmaydi ham. Kelgusi tushadigan Qur'on oyatlari, inadigan Qur'on oyatlari bu ahdlashmadan buyuk Mavloning rozi bo'lganini janobi payg'ambarimizga so'z berganlar aslida Alloh taologa so'z berganlarini bildirajakdir. Ayni choqda yomg'irda yoqqan bu mislsiz rahmatdan nasibasiz biri o'zini ko'zdan olib qochish uchun tuyasining qorniga yopishgudek bo'lib berkinib olgan edi. Shundoqqina huzuriga kelib turgan bu mislsiz ne'matdan bebahra bu kimsa Jad ibn Qays edi.
Sho'ring qursin sening ey jat. Nima seni bunday yashirinishga majbur etdi? Berkinib turgan joydan topib olingan o'g'ri kabi jat boshini ilqiz ko'tardi. Qo'rqinchli bir ovoz dedi. Qo'rqinchli bir ovoz eshitib bu yerga yashiringan edim. Mayli, qo'rquving doim bo'lsin. Ey benasib inson. Bu yoqda bay'at marosimi tugadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chap qo'llarini tutdilar. Bu qo'l Usmonning o'rnigadir deya uning nomidan o'zlari bay'at qildilar. Bu va'dalashuv to'la janobimiz sallallohu alayhi vasallam istaganlariday shaklda bo'ldi. So'ngra ashobiga yuzlandilar. Sizlar yer yuzining eng xayrli insonlarisiz, deya mamnuniyatlarini izhor qildilar. Hudaybiyada kechgan bu bay'at marosimi haqidagi xabar Makkaga Qurayshning qulog'iga ham yetib bordi. Musulmonlar baytni ziyorat etish yo'lida hatto o'limdan ham qaytmasligi anglashdi. Bunday vaziyatda eng to'g'ri yo'l sulh tuzishdir, degan qanoatga kelishdi. Bu vazifani Suhayl ibn Amrning zimmasiga yuklashdi. Borasan, u bilan so'zlashasan, ammo bu yil uning Makkaga kirishiga hech rozi bo'lmasligimizni aytasan. Arablar Muhammad keldi, kuch bilan Makkaga kirdi demasliklari lozim, deb ko'rsatmalar berishdi. Yetarli ta'limotlarni olgan Suhayl ibn Amr yoniga yana ikki kishini Huvaytib ibn Abdul Uzzo bilan Mirkaz ibn Hafsni olib Hudaybiyaga keldi. Janobimiz ila ko'rishdi. Uzoq davom etgan muzokara natijasida bir bitimga kelindi. Endi bu bitim yozma holga keltirilishi lozim edi. Bu vazifani Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam Hazrati Ali roziyallohu anhu'ga yukladilar. Qog'oz qalam hozirlangach, Sulton Anbiya sallallohu alayhi vasallam yozdira boshladilar. Yoz. Bismillahir rohmanir rohim. Suhayl darhol e'tiroz bildirdi. Bo'lmaydi. Bunaqa narsani biz bilmaymiz. Qadimdan biz biladigan va qo'llab kelayotganimiz so'zni yozamiz. Bismikallohumma deymiz. Janobi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrati Ali ga Suhayl aytganidek shaklda yozishni buyurdilar. Har ikki so'z ham ma'noda bir edi. Suhaylning bu harakati bir e'tiroz bildirish uchungina xolos. Bundan boshqa ma'no topilmasdi. Ya'ni so'zini qabul ettirganlik hissi beradigan ma'nosiz g'urur. Janobimiz bitim matnini tuzishda davom ettilar. Bu bitim Allohning rasuli Muhammad ila Quraysh nomidan Suhayl ibn Amr orasida tuzilmoqda. Suhayl yana e'tiroz qildi. Seni payg'ambar deb tan olsak, senga qarshi urusharmidik? Menikidek otangning nomini yozdir, deb turib oldi. Hazrati Ali janobimiz aytganlaridek yozayotgan edi. Rasuli Kibriya unga Allohning rasuli qismini o'chirishni o'rniga Abdulloh o'g'li deb yozishni buyurdilar. Sulh jarayonini kuzatib turganlar orasida xavotirlanib va asabiylashib o'rnidan turib ketganlar bo'ldi. Norozi bo'lishar, o'chirtirmaymiz, boshqa so'z yozdirmaymiz deyishar edi. Hazrati Ali ham payg'ambari zashon ning bu amrlarini ado etmadi. Vallohi, men Rasululloh kalimasini o'chirmayman dedi. Chunki u zot alayhissalomning Rasululloh ekanlariga butun borlig'i ila ishongan, shu ishonch asosida yashashga azm qilgan edi. Shuni deb janglarga kirdi. Yana takror kirishi mumkin. Endi qanday qilib u so'zni o'chiradi? Hazrati Ali va uning do'stlari bunga payg'ambar janobimizning amrlari sifatida emas, Suhayl ibn Amrning orzuyi sifatida qarashayotgan edi.
Hazreti Ali o'chirmaslikka qasam ichgach, janobi payg'ambar Rasululloh kalimasi qaysi biri ekanini ko'rsatishni so'radilar. Olib o'z qo'llari bilan o'chirdilar. O'rniga Abdulloh o'g'li deb yozdirdilar. Bu iş ashab-ı kiramni yaxshigina asabiylashtirdi. Sizlar ishonmasalaringiz ham, yolg'onga chiqarsalaringiz ham, men Allohning rasuliman dedilar Suhaylga. Fahri koinot sallallohu alayhi vasallam. So'ngra Hazrati Aliga yuzlandilar. Bir kuni bunday holat sening ham boshingga tushacak. Senga ham shunday bir ish taklif etilacak. Va ey Ali, sen ham u taklifni qabul qilajaksan dedilar. Muhammad ibn Abdulloh deb yozilgani bilan janobimizning payg'ambarliklari inkor etilgani bo'lmasdi. Zotan payg'ambarlikkacha Abdulmuttalibning nabirasi yo Abdullohning o'g'li bo'lib kelganlar, agar Muhammad ibn Abdulloh so'zi payg'ambarliklariga soya soladigan bo'lganida edi, bunga hammadan oldin o'zlari qarshi turardilar. Ahdnomaning ilk moddasini janobimiz oldin kelishib olganiga muvofiq yozdirdilar. Ikki taraf 10 yil muddat ichida bir-biriga qurol ko'tarmaydi. Odamlar bir-biridan xotirjam bo'ladi. Suhayl bu moddaga ilova kiritdi. Shu shart bilan bizdan bir kishi sizlarning diningizga kirib oralaringizga borsa, aqrabosi talab qilgan taqdirda uni bizga topshirasizlar. Ammo sizlardan kimdir dinlaringizdan qaytib bizga qo'shilsa, qaytib bermaymiz. Xavotirli ko'zlar yana sarvari olamga qadaldi. Yo'q, deyishlarini kutishardi. Hech bo'lmasa bizdan sizga o'tganlarni ham qaytarishlaring lozim, deyishlarini kutishdi. Ammo janobimiz e'tiroz qilmadilar. Suhaylning so'zlarini aynan matnga kiritishni buyurdilar. Oyoqqa turib ketganlar bo'ldi, ovozini balandlatganlar bo'ldi. Hazrati Umar roziyallohu anhu chidab tura olmadi. Ey Allohning rasuli, bu moddani yozdirasizmi? Deb yubordi. O'zicha janobimizning diqqatlarini jalb etmoqchi bo'ldi. Ya'ni biz bu moddaga qarshimiz, yozilishini istamaymiz. Bu modda haqida bizning ham fikrlarimizni olsangiz bo'lardi demoqchi edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga: "Ha, yozdiraman. Bizdan ularga o'tib ketadiganlarni Alloh yiroq qilsin. Biz qaytib berganlarimizga esa Alloh o'zi bir chiqish yo'lini ko'rsatajakdir", deya javob qildilar. Modda aynan yozildi. Suhayl yana so'zida davom etdi: "Sizlar bu safar qaytib ketasizlar. Baytni kelasi yil ziyorat qilasizlar. Chunki biz arablarning Muhammad kelib zo'rlik bilan Makkaga kirdi deyishlarini istamaymiz. Kelayotganda kuchli silohi bilan qilichdan boshqa bir qurol ko'tarib kelmaysizlar. Qilichlaringiz ham qinida turishi kerak. Makkada faqat 3 kun yurasizlar. Bu 3 kun biz Makkani tashlab tashqariga chiqib turamiz", dedi. Janob Rasululloh bu takliflarni ham bitimga kiritganlaridan so'ng o'zlari modda qo'shdilar. Istaganlar biz bilan, istaganlar Quraysh bilan ahdnoma tuzib, himoyasi ostiga kirishi mumkin. Suhayl bunga e'tiroz qilmadi. Shu tariqa bitim tayyor bo'ldi. Bu ahdnomaga guvohlar sifatida musulmonlardan Abu Bakr, Umar, Ali, Abdurrahmon ibn Af, Abdulloh ibn Suhayl, Sa'd ibn Abu Waqqos, Mahmud ibn Maslama roziyallohu anhum yozilishdi. Mushriklardan faqat ikkita guvoh, Mirkas ibn Hafs bilan Huvaytib ibn Abdul Uzzo nomlari yozildi. Ayni shu pallada hayajonli bir voqea sodir bo'ldi. Ahdnoma endi imzolanay deb turganida Suhayl ibn Amrning o'g'li Abu Jandal oyog'iga bog'langan zanjirlarni surg'alay-surg'alay kelib o'zini musulmonlar orasiga tashladi. Holsiz va parishon edi. Islomni qabul qilgani uchun yaqinda otasi uni qamab qo'ygan.
zanjirband etib qiynoqqa solgan edi. Otasining Makkada yo'qligidan foydalanib qamoqdan qochdi. Jonini xovchilab Nabiy Akram janobimizning huzurlariga yetib olishni o'ylardi. Orqamdan birov kelib tutib olmasinda degan xavotir hamda oyog'idagi og'ir zanjirlar bergan azob ichida kela kelguncha butkul holdan toygan edi. Ammo nima bo'lsa bo'lsin, endi jonini qutqardi. Din qardoshlari sifatida bag'irlariga oladigan insonlar orasiga yetishdi-ku. Bundan bu yog'iga go'zal kunlar eshigida his etardi o'zini. Lekin haqiqiy quvonishga hali erta ekanini, sevinchi esa tug'ilmasidanoq so'nishini bilmasdi. Dar haqiqat o'g'lining qochib kelganini ko'rgach Suhayl ibn Amr rosa ko'pirdi, g'azabga mindi. Ey Muhammad, bitimimizga binoan o'g'lim Abu Jandalni qaytarib berishingni talab qilaman, dedi. O'rnidan sapchib turib borib Abu Jandalning yuziga qattiq bir tarsaki tushirdi va bo'g'a boshladi. Bu manzara qarshisida Rasululloh alayhi salom teran bir qayg'uga cho'mdilar. Biz hali bu bitimni imzolaganimiz yo'q, dedilar. Suhayl keskin bir ifoda bilan so'zlarini kesdi. U holda qasam ichamanki, sen bilan hech qanday bitim tuzmayman, aslo tuzilmaydi ham. Uni menga bag'ishlashingni so'rayman. Yo'q, bag'ishlamayman. Hech bo'lmasa, uni himoyangga ol. Bunday ham qila olmayman. Mirkas ibn Xavs o'rtaga tushdi. Yo Muhammad, sening xotiring uchun uni men himoyamga olaman, dedi. Abu Jandal qutulish umidi qolmaganini his etib yig'lay boshladi. Ey musulmonlar, musulmon bo'lib kelganim holda mushriklarning qo'liga topshirilayapman. Boshimga kelgan falokatlarni ko'rmayapsizlarmi? Deya hayqirardi. Bu hol barcha musulmonlarni parishon qilgan edi. Shuning uchun janobi payg'ambarimiz sabr qil ey Abu Jandal va olajaging ma'naviy mukofotni kut. Alloh senga va sening yoningda bo'lgan zaiflarga bir kenglik va qutulish yo'li hozirlayajakdir. Ularga Alloh nomidan so'z berdik, va'damizni buzolmaymiz, dedilar. So'ngra Abu Jandalni sudrab olib ketishdi. Hazrati Umar roziyallohu anhu joyidan sapchib turdi. Abu Jandalning yoniga borayotgan bo'lib, qilichining qabzasini uning qo'liga yaqinlashtirar ekan, "Bular mushriklardir. Vallohi, ularning qoni ko'ppak qonidan farqsizdir," derdi. "Bu bilan otangni o'ldirishing mumkin. Bir itni o'ldirgan bo'lasan, xolos," demoqchi edi. Abu Jandal uning maqsadini angladi. Ammo bu ishni qilmoqchi emas edi. Abu Jandal bilan uni o'limga kuzatgandek g'amga botib xayrlashganidan so'ng Hazrati Umar roziyallohu anhu ortiga qaytdi. Nabiy akram janoblarimizning yonlariga keldi. "Siz Allohning chin payg'ambari emasmisiz?" dedi. "Ha, men Allohning chin payg'ambariman. Biz haq ustida emasmizmi? Dushmanlarimiz botil ustida emasmilar?" "Ha, shunday. U holda nimaga dinimizga pastlikni ravo ko'ryapmiz? Men Allohning rasuliman, unga qarshi tura olmayman." "Xo'p, siz bizga baytga boramiz, uni tavof qilamiz demaganmidingiz?" "Ha, shunday dedim. Ammo bu yil boramiz dedimmi?" "Yo'q, demadingiz." "U holda ey Umar, sen baytga kelasan va uni tavof qilasan." Hazrati Umar Rasululloh sollallohu alayhi va sallam huzurlaridan chiqib borarkan asabi hali ham tarang edi. Hayolida qani endi yonida 100 kishi bo'lsa-yu Makkani bossa, ishg'ol etsa. Hazrati Abu Bakrning yoniga bordi. Undan ham janobi payg'ambarimizdan so'ragan savollarini so'radi va ayni javoblarni oldi. Makkaga bu yil kirilmasligi qat'iyan ma'lum bo'ldi. Madinaga qaytiladi endi.
Fahri koinot janobimiz ashobga turinglar, qurbonliklaringizni so'yinglar, sochlaringizni olinglar deb buyurdilar. Hech kimsa o'rnidan turmadi. Xuddi eshitmagandek Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam ikkinchi marta takrorladilar. Yana o'sha hol. Buyruq uchinchi bor qaytarilganida ham ahvol o'zgarmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam juda xafa bo'lib ketdilar. Mahzun chodirlariga kirdilar. Ummu Salama onamiz u zotning g'amga botganlarini ko'rib tashvishga tushdilar. Menga nima bo'lyaptiki, Allohning rasulini xafa holda ko'ryapman deb kutib oldi. Janobimiz 3 marta takrorlaganlariga qaramay, buyruqlari ado etilmaganini aytdilar. Ummu Salama onamiz payg'ambarimizga tasalli berdi. Ko'ningizni xush tuting, ey Allohning rasuli. Ular o'zlari ko'rgan bu voqeaning ta'siridalar hozir. Maqsadlari Allohning rasuliga qarshi borish emas. Siz ularning itoat etishini istasangiz, chiqingda hech kimga bir so'z demasdan qurbonligingizni so'ying va sochingizni oling dedi. Janobimiz tashqari chiqdilar. Odamlarga indamay qurbonlikka keltirgan tuyalarini so'ydilar. Sochlarini oldilar. Ashobi kirom janobimizning ishlarini ko'rib, o'rinlaridan turishdi. Har kim qurbonligini so'ydi. Bir-birining sochini tarashladi. Ayrimlari boshlarini taqir qilib oldirishdi. Ayrimlari sochlarini kaltalatish bilan kifoyalanishdi. Endi ortga qaytish vaqti yetgan edi. Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam bir duo qildilar. Duo orasida sochlarini oldirganlarga marhamatingni muomala qil dedilar. Ey Allohning rasuli, sochlarini kaltalatganlarga ham deb qo'shib qo'ying deb rijo qilishdi. Ey Alloh, sochlarini oldirganlarga marhamatingla muomala qil dedilar. Yana takror ayni iltimosni qilishdi. Janobimiz ham yana ayni duo qilish bilan kifoyalandilar. Ashobni qayg'u bosdi. Ichlarini pushaymonlik to'ldirdi. Nabi Akram janobimizning soch oldirganlarini isrorla duo qilishlari, sochlarini chelpiganlar bu duoga kirmaydi degan ma'noni ifodalardi. Ularning bu ishlarini yoqtirmaganlari ma'lum edi. 4-chi dafa yana hayajon va yolvorish ohanglari to'la bir ifoda bilan ey Allohning payg'ambari, sochlarini qisqartirganlarga ham deng deyishdi. Shunda janobimiz ilova qildilar. Sochlarini qisqartirganlarga ham val mukassirin birgina kalima bo'lgan bu duo yuzlarga ingan tashvish chiziqlarini tuzatdi. Ko'ksilariga qamalgan va huzursiz qilib turgan nafaslar qo'yib yuborildi. Ashobdan yana biri payg'ambarlar sultonidan so'rab qoldi. Ey Allohning rasuli, sochlarini to'la olganlarni ochiq duo qildingiz. Chelpiganlarni esa duoga kiritmadingiz. Sababi nima? Ular shubhaga tushmadilar, degan javob oldi. Madinadan bu yoqlarga umra niyati bilan kelishgan edi. Hozir ham pushaymon bo'lishgani uchun qaytishmayapti. U holda bu umradan kutilgan savob mukammal bo'lgan qo'lga kiritilgan bo'lishi kerak. Oldin ham shunga o'xshash bir ish bo'lgan. Hijrat niyatida Makkadan chiqqan Jundub keksaligi va xastaligi bois yo'lida vafot etgan. Ammo hijrati asl hijrat qatorida hisoblanishi keyin tushgan oyatlar bilan tasdiqlangan edi. Qaytish safari boshlandi. Yo'lda Hazrat Umar janobi payg'ambarimizdan bir nima so'radi. Javob ololmadi. Ayni savolni 2-3 marta so'radi. Yana javob bo'lmadi. Nochor nariroq ketishga majbur bo'ldi.
ichiga bir qo'rquv oraladi. Tuyasini jadallatib o'rdaning eng old saflariga bordi. "Onang seni tug'masaydi ey Umar," deya o'zini qiynashga, azoblashga tushdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan quloqlariga bir ovoz chalindi. "Ey Umar ibn Xattob, qayerdasan? Janobi Rasululloh seni yo'qlayaptilar." Umarning boshidan qaynagan suv quyilgandek bo'ldi. Chorlanibdimi? Endi tez-tez yetib borishdan boshqa hech bir iloji qolmagan edi. Tuyasini choptirdi. "Salom sizga ey Allohning rasuli. Senga ham salom bo'lsin ey Xattobning o'g'li. Payg'ambarlarning eng buyugini har doimgi tabassumi ila ko'rgan Hazrati Umar kela kelguncha his etgan qo'rquv va hayajonini unutdi qo'ydi. Sarvari olam, bu kecha menga bir surat tushirildiki, u men uchun dunyo va undagi barcha narsalardan ko'ra qadrliroq," deb Fath surasining avvalini o'qiy boshladilar. Bismillahir rohmanir rohim. Inna fatahna laka fathan mubina. Ey Muhammad, toki Alloh sizning gunohlaringizdan ilgari o'tgan va keyingi keladigan narsalar barcha gunohlaringizni mag'firat qilishi uchun va sizga o'z ne'matini komil qilib berib, sizni to'g'ri yo'lga hidoyat etishi uchun hamda Alloh sizga qudratli yordam berishi uchun, dar haqiqat biz sizga ochiq ravshan fath g'alaba ato etdik. Alloh o'z iymon ishonchlariga yana ishonch qo'shishlari uchun mu'minlarning dillariga sakinat orom tushirgan zotdir. Osmonlar va yerning qo'shinlari, ya'ni koinotdagi barcha jonzot va kuchlar Allohnikidir. Alloh bilim va hikmat egasidir. Surada bayat haqida ham oyatlar bor edi. Ey Muhammad, dar haqiqat sizga bayat qilayotgan zotlar hech shak shubhasiz Allohga bayat qilurlar. Allohning qo'li ularning qo'llari ustida bo'lur. Endi kim bu bayatni buzsa, bas u faqat o'z ziyoniga buzur va kim Alloh bilan ahd paymon qilgan narsasiga vafo qilsa, u holda Alloh unga ulug' ajr mukofot ato etadi. Albatta Alloh o'z payg'ambariga u kishi ko'rgan tushni haqqi rost qildi. Albatta sizlar ey mu'minlar, inshaalloh Masjid al-Haramga tinch omon boshlaringizni, sochlaringizni qirdirgan va yoki qisqartirgan hollaringizda xavf-xatarsiz kirursizlar. Bas Alloh sizlar bilmagan narsani bilib, undan, ya'ni Makka fathidan oldin yaqin bir g'alaba deganda Haybar zafari nazarda tutilgani tez kunlarda ayon bo'lgusi edi. Hazrat Umar roziyallohu anhu o'shanda jazo olish haqida borgan edi. Buyuk bir fathning mujdasini eshitib qaytdi. Lekin shunga qaramay odamlarning xotiridan aslo chiqmaydigan bir jur'at ila janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'roq qilganining alamini keyinchalik ham ichidan chiqara olmayacak va umr bo'yi qul ozod qilib sadaqa ulashib nafl ro'zalar tutib ulug' mavloning kechirishidan umid etib yashayajakdir. Fath surasining nozil bo'lishi bilan Hudaybiya sulhi bekor bo'lmaganiga ishonch hosil qilishdi. Ammo bu fath va zafar nimalar ekanini, qanday yuz berajagini vaqt o'tib ko'rajaklar, anglayajaklar. Mushriklarning qanoati o'zgacha bo'ldi. Shuncha yo'ldan kelgan islom qo'shinini yana Madinaga qaytarib yubordik. Arablar orasida tilimiz uzun bo'ldi deb hisoblashdi. Bitim matnidan joy olgan moddalar orzulariga uyg'un shaklda yozilgan. Bu borada musulmonlar ham Qurayshning qanoati ustunlik qildi degan fikrda edilar. Shundan benihoya alamda qolishdi.
Hatto Rasulullohning amrlarini ham eshitmagandek bo'lishdi. Ayni choqda bu bitimning haqiqiy ma'nosini payg'ambarlar buyugi sallallohu alayhi vasallam juda yaxshi bilar edilar. Shunday bir paytda Janobi Haq azza va jalla o'zlarini yolg'iz tashlab qo'ymasligiga, dushmanlarini tadbir ila mag'lubiyatga duchor etishiga ishonar edilar. Madinaga qaytib kelinganida uncha ko'p bo'lmagan kunlarining birida Makkada islomni qabul etgan bir yigit Madinaga kelib qoldi. Ismi Abu Basir edi. To'g'ri masjidiga kirib bordi. Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga shahodat kalimalarini so'yladi. Ammo bu ish bu bilan tugamasdi. Qurayshiylar talab qilishsa, qaytarib berilishi lozim edi. Darhaqiqat, darrov ortidan ikki kishi yetib keldi. Tutiladigan boshqa bir yo'l yo'q edi. Abu Basir istar istamasa ham makkaliklarga topshirildi. Uch kishi yo'lga chiqishdi. Zulxulayfaga kelganlarida juda toliqishdi. Uning ustiga qorinlar ham rosa ochiqdi. Bir devor soyasiga o'tirishdi. Hunays ismli biri qilichini toshga suyab qo'ydi. Yemaklarini o'rtaga qo'yishdi. Tamadni qila boshlashdi. Gap orasida Abu Basir "Vallohi, ammo lekin qiliching zo'r ekan" dedi. Maqtov Hunaysga rosa yoqib tushdi. Qo'lini cho'zib qilichini oldi, qinidan chiqardi. "Haqiqatan ham shunday" dedi havolanib. "Men uni ko'p sinaganman, ko'rsam bo'ladimi?" "Albatta." Hunays qilichini uzatdi. Abu Basir hayajonini sezdirib qo'ymaslikka tirishib oldi. U yoq bu yog'ini ko'rgan bo'ldi. So'ngra havoga ko'tarib bor kuchi bilan soldi. Hunaysning kallasi qumlar uzra yumalab ketdi. Boshsiz tanaga yerga tushdi. Bu qo'rqinchli hodisa juda tez, bir soniya ichida sodir bo'lgan edi. Hunaysning qo'li nima bo'lganini ham bilmasdan beixtiyor o'rnidan sapchib turdi. Telba kabi Madinaga qarab chopa boshladi. Abu Basir uning ortidan tushdi, lekin yetishi imkonsiz edi. Chunki u odam o'lim qo'rquvi ila qochayotgan edi. Shunga qaramay orqasidan quvlab boraverdi. Nihoyat haligi kishi Rasululloh alayhi salomning masjidlariga yetib keldi va o'zini ichkariga otdi. Rasul akram uni ko'rgan zahotlari "Bu odam bir narsadan qo'rqqan" dedilar. Nafasi o'pkasiga tiqilgandek bo'lib, "Odamingiz xo'jayinimni o'ldirdi. Qochmasam meni ham o'ldirar edi" deya oldi qul. Bir oz fursat o'tib Abu Basir ham masjidga yetdi. Janobi payg'ambarning huzurlariga keldi. "Ey Allohning rasuli, siz ahdingizda turdingiz, meni ularga topshirdingiz. Men endi xur bo'lishim kerak" dedi. Rasululloh janobimiz Abu Basirning olov sachrab turgan ko'zlariga boqdilar. Urush chaqmog'i yangliq odam. Yonida bitta bo'lsa bormi deb qo'ydilar. Abu Basir Madinada qolishi maqsadga muvofiq emasligini anglab, ketishga qaror berdi. Hunaysga tegishli narsalarni olib kelgan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qoldirib ketmoqchi bo'ldi. Qabul bo'lmadi. Qochib kelgan qulga avval izn berildi. U Makka sari jo'nab ketdi. Keyinroq Abu Basir Sarvari Anbiyo janobimiz bilan vidolashdi. U ham Madinani tark etdi. Hali qulning izidan tushsa yetib olishi uning ishini ham bitirishi mumkin edi. Ammo bunday qila ko'rma degan ogohlantirish bo'lgani uchun unday fikrga bormadi. Necha kun yo'l yura makkaliklarning Shomga qatnaydigan tijorat yo'li ustida daryo sohilida joylashgan bir yerga qarorgoh tikdi. Endi shu makonda turganicha o'tgan ketgan karvonlarning yo'lini to'sib, ularni rohatsiz qiladi. Hazrati Umar roziyallohu anhu Makkaga
Abu Jandalga maktub yozib, Abu Basir haqida u qo'nim topgan makon haqida xabar berdi. Abu Jandal Makka'dan takror qochdi va Abu Basirni topib keldi. Keyin Qurayshdan qochib qutulgan boshqa mu'minlar ham bittadan ikkitadan bo'lib kelib Abu Basirning atrofida to'plana berishdi. Makkaliklarni tashvishlantiradigan, yuraklariga hadik soladigan bir kuch paydo bo'la boshladi. Bundan buyon endi Quraysh karvonlari bu hududdan emin erkin o'ta olmaydigan bo'ldi. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makkadalik paytlarida eng katta dushmanlaridan biri Uqba ibn Abu Muayt edi. Uning qizi Ummu Gulsum esa iymon keltirgan, lekin iymonini hech kimga ocha olmagan edi. Tirikdan o'liki, o'likni o'likdan tirikni chiqarishga qodir ulug' mavlo Uqbada yirtqich mushrikdan Ummu Gulsumday nafis mu'minani ham chiqara oladi albatta. Ummu Gulsum ancha bosh qotirdi. Nima qilib bo'lsa ham qochish rejalarini chamaladi. Bir kuni qalbida qandaydir hayajon to'lqini jo'sh urdi. Hech taraddudlanmasdan qochish rejasini amalga oshirishga qaror berdi. Ora sira Makka tashqarisidagi Ta'nim degan joyga borib turar, u yerdagi bog' uylarida yotib qolar edi. Bu gal endi o'sha odatidan foydalanadi. 2-3 kun axtarmasliklari aniq. Ungacha Ummu Gulsum boradigan yerga yetib oladi. Darhaqiqat, yana o'sha yoqqa ketayotgandek bo'lib Makka'dan chiqdi. To'xtamay ilgarilay boshladi. Bir payt oldidan kimdir chiqib qoldi. "Yo'l bo'lsin, ey Qurayshlik xotin," deb so'radi. "Bir ish bilan ketyapman. O'zing kim bo'lasan?" "Men Xuzoa qabilasidanman." Ummu Gulsum Xuzoa qabilasining Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bilan ahdlashganini bilardi. Shuning uchun bemalol "Men musulmon bo'ldim, Madinaga bormoqchiman," dedi. "U holda men senga yordamchi bo'layin, chunki men Madina yo'llarini yaxshi bilaman. Meni shu yerda kutib tur," dedi haligi odam mehribonlik bilan. Sal o'tmay bir tuya topib keldi. Ummu Gulsumni mintirdi. O'zi tuyaning jilovidan tutib yo'lga tushdi. Charchaguncha yo'l bosishadi, keyin tuyani cho'ktiradi. O'zi bir chekkaga o'tib turadi. Ummu Gulsum tuyadan tushadi, dam oladi. Takror yo'lga chiqish zamoni kelganida yana tuyaga minadi. Xuzolik kishi kelib tuyani turg'azadi va yo'lda tag'in davom etishadi. Shu tariqa yura-yura bir kuni Madinaga yetib kelishdi. Yo'lchiliklari Madina atrofida nihoyalandi. Xuzolik mart odam Ummu Gulsum bilan xayrlashib qabilasiga qaytdi. Iymon keltirganmi yo'qmi, Xuzoning bu mart badaviy madaniyat asri odamining xayoliga ham sig'maydigan bu asl ishni uchun hatto bir tashakkur kutmasdan orqasiga qaytib ketgan edi. Ummu Gulsumni Ummu Salama onamiz roziyallohu anhu qarshiladi. "Xush kelibsan ey Ummu Gulsum." Bir-birini necha yillar ilgaridan taniydigan bu ikki ayol quchoqlashib ko'rishdi. Ummu Gulsum kelish sababini va safar tafsilotlarini gapirib berdi. So'zlarining oxirida "Men Makkaga qaytavermasam, axtarib balki bu yergacha kelishsa kerak. Abu Jandal bilan Abu Bakrni qaytarib yuborganlarning kabi meni ularga qaytarib bermanglar. Men bir ayol kishi bo'lsam, qiynoqlarga dosh bera olmayman. Janobi Rasulullohga mening ahvolimni tushuntiring," dedi. Bu orada janobimiz o'zlari kelib qoldilar. Makkalik qo'shnilarini tanib, "Xush kelibsan," dedilar. Ummu Gulsum ahvolini Faxri Koinot sallallohu alayhi vasallamga o'zi tushuntira qoldi. Bu masalada bir narsa deyishlariga hojat qolmadi, chunki ulug' mavlo vahiy farishtasini yuborib ushbu oyatni tushirdi. "Ey iymon keltirganlar, qachon sizlarga mu'minalar hijrat qilib kelsalar, ularni imtihon qilib ko'ringlar. Alloh ularning iymonlarini juda yaxshi bilguvchidir.
Bas, agar sizlar ularning haqiqiy mu'mini ekanlarini bilsangizlar, u holda ularni kofirlarga qaytarmanglar. U mu'minalar kofirlarga halol emas. U kofirlar u mu'minalarga halol emasdir. Va ularga bu xotinlari uchun sarflagan mahrlarini qaytarib beringlar. Qachon sizlar ularga mahrlarini bersangizlar, sizlarga ularni nikohlaringizga olishdan biror gunoh yo'qdir. Shuningdek, sizlar ham kofirlarning qo'llaridan ushlamanglar. Ya'ni xotinlaringiz kofira bo'lsa va kofirlar bilan yaqin qolishni istasa, sizlar ularning yo'llarini to'sib, nikohlaringizda saqlamanglar. Balki ularga uylanmoqchi bo'lgan kofirlardan o'zlaringiz sarflagan mahrni talab qilinglar va ular ham o'zlarining nikohidan chiqqan va musulmonlar huzuriga hijrat qilgan mu'minalarga sarflagan mahrlarini talab qilsinlar. Bu Allohning hukmidir. U sizlarning o'rtangizda hukm qilur. Alloh bilguvchi va hikmat sohibidir. Mumtahana surasi 10-oyat. Shunday qilib Ummu Gulsum orqaga berilmaydigan bo'ldi. Bundan keyin kelgan xotinlar ham mol uchun er topish uchun emas, Allohning va Rasulining roziligi uchun hijrat qilib keldim. Allohga qasamki, hijratdan maqsadim shudir desalar, ortlariga qaytarib yuborilmaydilar. Ummu Gulsumning orqasidan ikki akasi keldi. Uni olib ketmoqchi bo'lishdi. Shunda ularga ushbu oyat o'qilib, Ummu Gulsumning Madinada qolishi anglatildi. Ummu Gulsumga bir necha talabgor chiqdi. Kimga tegishni bilmay rosa boshi qotdi. Rasululloh janobimizga maslahat soldi va tavsiyalariga ko'ra Zayd ibn Xorisaga tegdi.